Bozorda bir ot sotgan odamdan xaridor so'rabdi-da, otingni aybini aytgin. Man qassobman, aybi bo'lsa ayt desa, otni egasi otimni o'pkasi teshik deb javob beribdi. Haligi odam otni olib borib so'yib qarabdi, qassob ekan. Qarasa haqiqatan ham o'pkasi teshik. Hayron qolibdi. Oradan bir oycha vaqt o'tib otni egasini ko'rib qolibdi. Birodar, avliyomisan nima? Uyga olib borib so'ydim otingni. Qarasam haqiqatan ham o'pkasi teshik ekan. Qayerdan bilding? Desa otni egasi aytgan ekanki, chunki o'sha otimni bolasi uni ko'zini oldida o'lgan edi. Bolasini yo'qotgan edi. Zero bu dunyoda farzand dog'ini ko'rgan mavjudot borki, uni ichi butun bo'lmaydi deb javob bergan ekan. Hayvonni ham ayirmasin bolasidan. Aylanaygin ko'zlaridan, jolasidan. Falaklarga o't ketmasin nolasidan, o odamlar. Bolalarni o'ldirmanglar. Man tinchman-ku, manga nima deya olmadim. Ichim yondi, tilginamni tiyolmadim. Nasroniymi, musulmonmi bilolmadim. O odamlar. Bolalarni o'ldirmanglar. Azizlarim, mana shu Moskvada 16 dekabrda bo'lgan hodisa, kecha ikkalamiz shuni ko'rib, shu voqealardan haqiqatan qon bosimlarimiz oshib, ikkalamiz ham dori ukollarni olib ancha ta'sir qildi, chunki bizda ham bola borda, man ko'z oldimdan ketmadi. Shunchaki nima uchun o'sha bola o'ldirilganiga tushuna olmadik. Shuning uchun ham biz qaror qildik ikkalamiz ham. Mana shu 2 kun mobaynida man boshqa blogerlardan ham, buxorolik blogerlardan iltimos qilardim. Hajviy narsa qo'ymaylik. To'g'ri, bizni tirikchiligimiz shu. Lekin qo'ymaylik shu kun. Befarq Ertaga. bo'lmaslik kerak bu narsaga. Shu bolani haqqiga duo qilaylik hammamiz. Biz ukam bilan kelishib shu qarorga keldik. Sizlardan ham iltimos qilaman. Boshqa blogerlar ko'rayotgan bo'lsanglar. Qo'ymaylik shu hajviy. 2 kun shu kulgidan, bachkanalikdan o'zimizni tiyib turaylik. Hech qanaqa zarar ko'rmaysizlar. Bundan hech narsa yutqizmaysizlar. Axlatlaringiz tushib ketsa ketar, boshqa bo'lar. Yana o'zi, hamma o'zini yo'lida davom etadi, lekin bu narsadan ta'sirlanib, man o'ylayman boshqalar ham bu narsaga amal qiladi. Albatta. Ilohim joyi jannatda bo'lsin o'sha bolani. Oxirat obod bo'lsin, ota-onasiga sabr bersin.